Assalomu alaykum, xayrli kech, qizlarjonlar. Bizda yana ajoyib начёс li двойка larimiz sotuvga chiqdi. Qizlar, bu go'zallikni qaranglar, chiroyligini. Shimlari keng кюлот bo'lgan, yonlari полоска lar bilan ishlangan, yenglari ham xuddi shunaqa полоска lar bilan ishlangan, qizlarjonlar. Cho'ntaklari kattagina, uzunligini qaranglar, qizlar. Orqani bemalol yopadi, 90 santimetr uzunlikda. Shimlari 105 santimetr uzunlikda chiqarganmiz, qizlarjonlar. Yonlariga, futbolkalarga Adidas logolari qo'yilgan, qizlar. Капюшонка si ham kattagina, unaqa tor bo'lib qolmagan. Qaranglar капюшонка sini kattaligini, qizlarjonlar. Mazza qilib kiyasizlar, ichlari начёс li issiqqina material ekan. Yumshoq, badanga shunaqa ham yoqimli material, qizlar. Размер larimiz 44 dan 58 gacha bor. Qizlarjonlar, 5 xil расцветка da chiqdi. Hammasini kiyib обзор larini qilib beraman, qizlarjonlar. Xarid qilsanglar bo'ladi. Narxi 220 ming so'm. Ichidagi futbolkasini bonusga qo'shib beramiz, qizlarjonlar. Ro'mollarimizdan ham sotuvda bor. Qizlar, hamma rangidan olib kelib qo'yganmiz. Bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Ko'zim.